kulminatsion nuqtasi dedik-ku. Xo'p, proyekt birinchi asosiy kirish qismi уже tayyor bo'ldi, ishlayapti. Demak, mana bu yerda agar biror kim uyga bosadigan bo'lsak, uy detalining lokatsiyasini ma'lumotlarni chiqarib beradi. Masalan, nimadir deb yozilgan, endi bu yerdagi nomni istalganicha kiritilgan. Endi aytadigan bo'lsak, misol uchun villa. Demak, villani ustiga bosadigan bo'lsak, ma'lumoti mana hammasi villa bo'lgan uylarni chiqarib beradi bizga. Demak, buni filtrga kiradigan bo'lsak, sort bo'lgan filtr bo'yicha. Endi misol uchun mana bu yerda nimadir yozadigan bo'lsak yoki select kategoriya qiladigan bo'lsak, hammaga olib kelib beradi. Demak, home'da yana nima bor? Okay, footer qismi hammasi bo'pti. Properties'ga kiradigan bo'lsak, uy ma'lumoti, uy chiqyapti. Xo'p, endi uyi masalan properties o'zida filtr qilmoqchi bo'ladigan bo'lsak, countries qayeri? Qayer bor? Koreya bormi? Koreya yo'q ekan. Faqat O'zbekiston bo'lsa kerak. City, Tashkent. Xo'p, Tashkent. Mana. Ya'ni ups, ustiga bosib. Mana. Ya'ni Tashkent bo'lgan ma'lumotni bizga olib kelib beryapti. Xo'p. Filtr ishlayapti. Filtrda ham muammo yo'q. Agar bitta refresh qiladigan bo'lsak ham, mana bu filtr ishladi. Xo'p, bundan tashqari like qiladigan bo'lsak bu uyga, ya'ni successfully like it. Biz qayerga kiramiz? Mana bu favoritesga kiradigan bo'lsak, mana hozir biz like qilgan uyimiz. Agar buni dislike qiladigan bo'lsak, successfully dislike it, ya'ni dislike chiqib ketadi. Bundan tashqari logout qiladigan bo'lsak, sign in ko'rsatadi. Agar qachonki biz registratsiyadan o'tadigan bo'lsak, successfully logged in, endi mana bu yerda profile ko'rsatadi. Profile bo'lganda my profile favorites ko'rsatadi. Demak, my profile'da biz qo'shgan uylarning ro'yxati. Agar yangi uy qo'shmoqchi bo'ladigan bo'lsak, mana bu joyga keladi. Hop, uylarni qo'shib ko'rsatib beraman. Chilonzor area taxminiy ma'lumotlarni qo'shib ko'raylik. Uylarni qo'shamiz. Kategoriya, menimcha kategoriya default holatda qolib ketdi. Buni ko'ramiz. Real estate'dan birorta image tanlaylik. Misol uchun yoshligimizda kontrol o'ynaganmiz. Okay. Menchindami deng? Image address. Xo'p, hozircha bitta uyi ma'lumotini qo'shaylik. To'rttagacha qo'shsak bo'ladi. Add image URL. Xo'p, description yozamiz. Ipsum lorem degan narsa bormidi? Bu yerda chiqmayapti. Okay, lorem deb qo'yamiz. Save. Bitta save bosadigan bo'lsak. Ups, bizda nimadir to'ldirmadikmi? Price qolib ketibdi. Price. Xo'p, demak warning qo'yib qo'yamiz. Qaysidir ma'lumot to'ldirilmagan bo'lsa warning ko'rsatdim deyish uchun. Save. Demak, mana bu yerda biz hozir qo'shgan uyimizni ma'lumoti. Endi mana shu ma'lumot, misol uchun edit qiladigan bo'lsak, ups, edit qilmadim, ustiga bosdim. Edit qiladigan bo'lsak, ana shu ma'lumotni edit qilsak bo'ladi. Faqatgina okay, hozirgi ish nima bo'lgan? Hop, prevent default qo'yib qo'yishimiz kerak. Chunki mana buni ustiga bosadigan bo'lsak, uylarni ustiga bosadigan bo'lsak, detaliga olib o'tib ketish kerak, lekin mana bu ikkitasini bossa nima bo'lishi kerak? O'zini actionini bajarish kerak, to'g'rimi? Bu qayerda edi? Bu my properties, to'g'rimi? My profile'm. Okay, mana bu ikkita button bor edi, edit bilan. Edit. Demak, mana bu. On click bo'lganda stop propagation qilib qo'yish kerak. Xo'p, buni to'g'ridan to'g'ri yozib ketgan ekanmiz. Shu sababdan ham chetda yozishga majburmiz. Xo'p, event keladi, event. Mana shu event nima qilish kerak? Event stop propagation. Mana bu holatda yozishimiz kerak. Xo'p, birinchi editkini tekshirib ko'raylik. Qaytaylik. Refresh. Edit. Ups, stop propagation natura yozdim. Menimcha bo'ldi. Typo natura yozilgan ekan. Xuddi shu narsani mana bu narsaga ham qo'yib qo'yadigan bo'lsak. Event. Mix stop propagation. Hammasi o'z o'rnida ishlaydi. Agar biz biror bu yerda misol uchun mana bu uyni o'chirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, okay, delete successfully deleted. Ma'lumot o'chib ketadi. Xo'p, endi nima footer qismlari bor.
Hop, logout qiladigan bo'lsak chiqib ketadi. Mana yana sign in ga qaytib qoladi. Sign in qiladigan bo'lsak, mana bu joyga kiradi. Xo'p. Tak tak. Yana nima qoldi? Почти bitdi ma'lumotimiz. Xo'p, mana bu yerda endi image'da kim tomonidan qo'shilgan bilmadik. O'chiradigan o'chirib tashlashimiz kerak edi. Chiroyli image'ni qo'yib, yaxshi dizayn qilsak bo'ladi. Tushunarlimi? Xo'p, hamini tabriklayman bo'lmasam. Shu yergacha yetib kelgan, ya'ni sanoqli kishilar yetib keldida. Ali uxlab qolay, uxlab qolay deb o'tiribdi. Yaxshimi?